insanın özünün əsli ayıb olmamasından turub, şübhə aslında yaşayışdan ağırraq nərsə yox deyildi. Ve Gafur Gulam'da şu 15 yaşından başlayıp kımagen işi kalmadı dese buladı. Gafur Gulam'da balayla gidip ötken paytlar. Cüdayım ağır geçken. Arzandılar, ota onalarını bağırda yayırıp, yaşınıp, yorulmadan. Hali 15 yaş, 16 yaş, 17 yaş ki tölmegen yigitler uzun kumgirliği bu ketken. Gafur Gulam'da bir nece ay Toshkentdagi Tilla Shayx madrasasi o'qiganligi haqidagi ma'lumotlar ham bor. 20-asr jahon adabiyoti ko'pdan-ko'p buyuk yozuvchilarni, shoirlarni inom etdi. Mana shu rang-barang va boy adabiyot bo'stonida o'zbek shoiri G'afur G'ulomning o'z o'rni hamda qiyofasi borki, uni hech kimga o'xshatib bo'lmaydi. Bizning bugungi maqsadimiz O'zbek she'riyati va nasrining yirik vakili, hozirgi zamon o'zbek adabiyoti va madaniyatiga ulkan hissa qo'shgan so'z san'atkorining hayoti va ijod yo'lini yana bir bor idrok qilishdir. G'afur G'ulomning bolalik yillari Turkiston o'lkasi tarixining eng alg'ov-dalg'ovli, har jihatdan tushkun va yupun panalariga to'g'ri keldi. 1914-yilda boshlangan Birinchi jahon urushi xalqning og'ir hayotini butunlay izdan chiqardi. O'zbekiston xalq shoiri, akademik G'afur G'ulom 1903-yilning 10-may kuni Toshkent shahrining Qo'rg'ontepa mahallasida tug'ildi. Bu Qo'rg'ontepa mahallasi mana hozirgi Qadri maydoniga yaqin joyda joylashgan bo'lgan. Masalan, o'sha xalqlar do'stligi tomonidan kelaverishda Qadri maydoniga yetmasdan o'ng qo'lda joylashgan bo'lgan bu tug'ilgan uylari G'afur G'ulom. G'afur G'ulomning ota-onalari zamonasini juda bir ma'rifatli, ziyoli insonlari bo'lishdi. Lekin G'afur G'ulom barvaqt ota-onasidan yetim qoladi. 9 yoshda otasidan, 12 yoshda onasidan barvaqt yetim qoladi. Ularning oilasida tez-tez o'sha vaqtdagi mashhur shoirlar yig'ilishib turgan. Masalan, shu Muqimiy kelganligini, Furqat kelganini, Muhri kabi shoirlar, Toshxo'ja Asiriy, mana shu kabi shoirlarni G'afur G'ulom uylarida mehmon bo'lishdi. Uni otalarini oldilariga kelishgan va G'afur G'ulomga ota-onalardan juda ham ko'plab Sharq mumtoz adabiyoti vakillarining asarlari, qo'lyozma, toshbosma asarlar yodgorlik sifatida qolgan. Masalan, Abdurahmon Jomiy, Alisher Navoiy, Shayx Muslihiddin Sa'diy Sheyrozi, Mirza Abduqodir Bedil va boshqa Furqat, Muqimiy, Nodira, Amiri asarlari, masalan, qo'lyozma, toshbosma nusxalari qolganki, G'afur G'ulom bolaligidan boshlab mana shu kitoblarni o'qib, o'rganib, adabiyotga ixlosi, qiziqishi ortib borgan. Bu avlod ijodkorlarining aksariyati ma'rifatparvar Hamza Hakimzoda tili bilan aytganda, tomiridan qon oldirgan bemor holiga kelgan o'lkada ko'z ochishdi. Shodligi xushnudlikni qayg'udan, orzu va umidni hasrat va nadomatdan paydo bo'lishini bu avlod chuqur his etishgan. G'afur G'ulom mana shunaqangi g'ala juda ham qiziqarli va talatumtlarga to'la hayot va ijod yo'lini bosib o'tdi. Otasidan o'zi 1903-yilda tug'ilgan bo'lsa, 1912-yilda 9 yoshida otasidan ayrildi. 18-yilda, demak 15 yoshida onasidan ham ayrildi. 4 ta singilni parvarish qilish, ularni hayotga qo'yish shu demak 15 yoshar o'smirning qo'lida qoldi va G'afur G'ulomda shu 15 yoshidan boshlab qilmagan ishi qolmadi desa bo'ladi. Uni o'zini aytishi bo'yicha boqqa qarovulon bo'ldi, bozordan arzonroq narsa sotib olib qimmatroqqa sotadigan chayqovchilik ham qildi. Mahurkani sigaretining ichiga joylab shuni sotib biroz foyda qiladigan bolalarni o'zlarini tirichiligini o'tkazish yo'llarini ham qildi, qilmagan ishi qolmadi. Keyin
Oktyabr to'ntarishidan keyin o'ziga xos savodli, o'sha otasi bor vaqtida ham, onasi bor vaqtida ham savod chiqarib olgan, keyin haddan tashqari iste'dodli va o'zini ustida qattiq ishlaydigan G'afurg'ulom shu o'zi mustaqil ravishda ozgina rus tilida maktabda o'qigan edi. Shuning ta'sirida ham rus tilini, ham fors tilini, ham turkiy tillarning bir qanchasini mustaqil ravishda o'zlashtirib oldi va u hali katta ijodga qadam qo'ymasdan oldinroq u ham Ozarbayjon, Qirim, Tatar, boshqir tillarini, turkman tillarini tushunadigan va shularda so'zlaydigan darajaga yetgan edi. Endi G'afurg'ulom bolalik vaqtlarida endi albatta o'sha davrda endi mahallalarda joylashgan maktabda o'qib dastlabki savodlarni chiqarganlar, ya'ni u kishini dastlabki o'qituvchilari Hasanboy domla degan kishi bo'lgan. Va u yerda asosan o'sha davrlarda endi bu maktablarda arab tili, fors tili o'qitilgan va diniy adabiyotlar. G'afurg'ulom ham o'sha tengqurlari qatori mana shu maktabga borib, arab tili, grammatikasini, fors tilini shu dastlabki bosqichlarni o'rganishni boshlagan. Maktabni bitirgandan keyin shu G'afurg'ulomni bir necha oy Toshkentdagi Tillashayx madrasasi o'qiganligi haqidagi ma'lumotlar ham bor. 1916-yilda esa G'afurg'ulom shu akasining maslahati Rixsi qori Muhammadjonovning maslahati bilan o'sha davrlarda endi yangi ochilgan zamonaviy rus tilli maktabga kirib o'qiydi va u yerda rus tilini, rus adabiyotini o'rganadi. Keyinchalik 1918-19-yillarda G'afurg'ulom Toshkentdagi o'qituvchilar tayyorlash kursiga o'qiydi va shundan keyin 1919-yildan boshlab G'afurg'ulomni shu o'qituvchilik faoliyati boshlanadi. Dastlabki ish faoliyatini 1919-yilda bolalarga bilim berishdan boshlagan G'afurg'ulom 1923-yilda Urfon maktabi qoshida maktab internati ochdi. U ota-onasiz va boquvchisi yo'q bolalarga o'qish va yangicha yashashni qunt bilan o'rgatdi. G'afurg'ulomni 33 yillarda yo boshqa bo'lib ketgan. Hattoki o'sha shu bola yodgor qissalari yozilgan vaqtida G'afurg'ulomni kitoblarini ochilish olishiga odamlar ochiriq bo'lib nima deydi? O'zbek navbat. Navbat kutib turishgan. O'sha kelishini kutishgan. Qachon chiqadi bu? Yana borib so'rashgan. Qachon Mushtum jurnali chiqadi? Qachon Guliston jurnali chiqadi deb kutib turib, o'sha vaqtda navbatlarni kutib olishgan. Bu degani hamma shoiri yoki asarlarini bunaqa kutgan yo'q. Hech kim hali bunaqa qilib kutgani yo'q. 20-asr o'zbek adabiyotining zabardast namoyandalaridan biri bu G'afurg'ulom. G'afurg'ulomni muhtaram o'quvchilarimiz, muhtaram tomoshabinlarimiz maktab davridan, maktabda o'qigan yillardan juda yaxshi biladi. Uni tarjima holini biladi. Uning she'rlaridan yod olgan, uning hikoyalari bor, qissalari bor. Ya'ni G'afurg'ulom juda ko'p janrlarda ijod qilgan alloma, donishmand, adib sanaladi, yozuvchi, shoir sanaladi. O'qirmonlarning tasavvurida, o'qirmonlarning xayolida G'afurg'ulom ko'proq shoir sifatida qolgan va uning chindan ham uning yozgan she'rlari deylik o'zbek lirikasining rivojida muayyan bir bosqich bo'lgan deyish mumkin. G'afurg'ulomning turksib yo'llarida sen yetim emassan, qish, xotin, men yahudi, sharaf qo'l yozmasi, sog'inish, vaqt, Alisher degan singari she'rlari o'zbek so'zining poetik qudratini, uning ifoda imkoniyatlari nechog'lik katta ekanini va eng muhimi muallifning nechog'lik yuksak darajada fikrlaydigan va o'z fikrini g'oyatda ta'sirli va esda qoladigan yo'sinda ifodalay oladigan ijodkor ekanligini ko'rsatishi jihatidan tengsiz hodisa deyish mumkin. Masalan,
31 yılda yazgan Türksib yollarda, şiirde bu yollar köp kadim yollardır. Cahanning Fatih İskender, Rum Kaysarı, Katıl Çingiz, Batu, Cucu, Timurlen kaldırıp kimsesiziz. Çin'den Moğol üçü barlıkını canlıya kılıptan kan diye, kan diye basarak geçmiştir. Bolşevikler hokimiyatni qo'lga kiritgunga qadar bergan aksar va'dalarga ochiqdan-ochiq teskari ish tutdilar. Ani shu qadriyatlar ostin-ustun qilingan, odamlar bir-birlariga yo'l sinfiga ajratilgan paytlarda G'afur G'ulomdek yosh qalb egalari o'ziga yo'l izlaydi. Aslini yurak qobig'iga yashirib, sirtda ko'rsatilgan yo'ldan shahdan yuradi. Inson o'zi aybi bo'lmasdan turib İnsanın özünün əsli aybı bulmasından turup, şübhə aslında yaşayışdan ağırraq nərsə yox deyilir. Bu Ğafur Ğulamın gəpi. Bu şumbala eytiyyətkən gəp, özü Ğafur Ğulamın əsli içkərisindəki gəp. Cüdə köp ədiblərdin təqdiri, Ğafur Ğulam əvladı, ondan aldıngı əvlad ki, qırılgən, qatıl etilgən. Qadri, Çolpan, fitrətlər öldürülgən. Ondan keyingi əvlad, Aybek, G'afur G'ulom, Hamid Olimjon, Mir Temir, ularning avlodi hamma mustabid tuzum karchalonlarning ko'zini ostida bo'lgan va ularning shubhasi ostida bo'lgan. Hech qanday aybi yo'q odam shubha ostida yashagan va ularning hayoti og'ir bo'lgan. G'afur G'ulom, ana urush vaqtida juda ko'p nima deydi? Vatanparvarlik, bu qahramonlik haqida şiirler yazgın, o işe kahramanlık hakkındaki yazgın şiirleri bütün Uzbek yigitlerini, hatta ki kızlarını hem uruşke, barışke hareket edin. Onu bilmiydi ki bu ne kadar uruş Uzbekistan'da bulmayanı için belki yakışı düşünün bana yetişmekendi. Yaşlı hali 15 yaş, 16 yaş, 17 yaş ki durmayan yigitler uzun ko'ngilli bo'lib ketgan. Ularni ko'ngilli bo'lib ketgandagi ularni yo'ldan qaytarib bo'lmaydi. Ular nima davlatga nima yozib, xat yozib o'zib ketishini xohlagan. Shunaqadan bir kuzatish degan she'rlari, sog'inish degan she'rlari, g'olimlar bayrami degan 3 she'r shu urushi eng qiyin vaqtlarda yozilgan she'rlar bo'ladi. Nafaqat she'riyati G'afur G'ulomni prozasi Yodgor, Shumbola asarları, hikayeleri qator, mening o'g'rigina bolami, oho, qanchadan qancha, juda jiddiy bir kuzatishlarga, qanchadan qancha tadqiqotlarga asos bergan. G'afur G'ulomni albatta, o'sha netay degani, mana sen yetim emassan degani, yoki boshqa shu tipdagi qissalari bor, ko'plab hikoyalari bor. Lekin G'afur G'ulomning Shumbola qissasi bu alohida hodisa. O'nlab, yuzlab qissalar yozilgan. O'zbek adabiyot tarixida, 20-asr o'zbek adabiyot tarixida juda ko'p, uni barmoqlar bir necha marta to'lib ketadi. Lekin ular orasida G'afur G'ulomning Shumbolasi alohida mavqeyga ega, alohida o'rin tutadi. Shumbola. Uning ismi yo'q. Oddiy bir Shumbola. Lekin Shumligiga qaramay, u juda oq ko'ngil, qayerda to'g'rilik va qayerda yolg'on borligini kattalaridan yaxshiroq biladi. Ta'sirlar bugun juda og'ir ko'rinadi. G'afur G'ulomning Shumbola qissasi 1936 yılda yazılgan. Dastlabki nomi Dovdirash bo'lgan asari. Dovdirash nomi dastlab bu ketma-ket shu o'sha davrdagi nashr qilingan Mushtum jurnali sahifalarida nashr qilingan va keyin o'sha 1936 yılda Dovdirash nomi bilan birinchi nashri nashrdan chiqqan. Keyin 1938 yılda G'afur G'ulom bu asarning nomini o'zgartiradi va uni Shumbola deb qo'yadi va ba'zi bir joylarini to'ldirib, ikkinchi marotaba nashr qildiradi va bunda 1938 yilda Shumbola nomi bilan nashr qilinadi.
G'afur G'ulom bu asarga bütün hayoti, ijodi davomida qayta-qayta murojaat qilib, uni qayta ishlab, to'ldirib boradi. 1960-yillarda bu kitob yana qaytadan endi mukammal holatda nashr qilinadi. Chun bola o'sha davr bolalarining og'ir qismatidan xabardor qiladi. O'sha davrda G'afur G'ulomni bolaligi tub o'tgan paytlar juda ham og'ir kechgan. Farzandlar ota-onalarini bag'rida yayrab, yashnab yurolmagan. Yosh holida ko'chalarga chiqib, birovlarning eshigida, birovlarning xonadonida ishlashga majbur bo'lgan. Tirikchilik o'tkazishga majbur bo'lgan. Otasiga yordam berishga, onasiga yordam berishga majbur bo'lgan. Sababi unda juda katta moliyaviy imkoniyatlar bo'lmagan. Chun bolani o'zi aylangan o'sha asardagi kezgan joy juda katta hududni egallamaydi. Juda katta hududni egallamaydi, lekin u juda katta hududni egallamagan bo'lsa ham, uning qaysi joylarda borib bergan ishlagan bo'lsa, ana o'sha joy o'sha G'afur G'ulom tasvirlab bermoqchi bo'lgan o'sha davrdagi hayotni o'z ifodasini ko'rsatgan. Odamlarga bo'lgan munosabatini o'sha shun bola orqali bilishimiz mumkin. Boy kishilarning qo'l ostidagi odamlarga bo'lgan e'tiborini o'sha asardan ko'rishimiz mumkin. Bolalarning yaxshi va yetarlicha ta'lim olmagan qiyin bir zamonlar bo'lganligini o'sha asar orqali bilishimiz mumkin. Mana bitta holatni aytishim mumkin. O'sha mana shu fikrlarimni isbot sifatida. O'sha Hoji bobo bilan bog'liq voqea hodisalar. German degan bir nima chiqdi, yov chiqdi dedi. Ajdaho ekan dedi. Buyukan degan tasvirlar bor-ku. Davlat musobaqa Abo Muslim bilan bog'liq narsani ayting. Unda nima bo'lgan ekan? Bellargacha kirgan ekan bir zarb urganda, ikkinchi zarb urganda bo'yinlargacha deganga o'xshagan nimalar bor-ku? Epizodlar bor-ku? Mana shular tasvir o'sha asardagi narsa nimani bildiradi? Yozuvchi uni shunchaki aytgani yo'q. Shu darajada bilimsiz tafakkuri yo'q odamlar bor ekanligi va ularni ustidan kulgan achchiq kulgi bu. Satira dedi buni, achchiq kulgi. Endi katta bilimga butun dunyoni yaxshi biladigan zotin Germaniya bir urush nima qilyapti, nima bu shahrda to'la bir tasavvurga ega bir bo'lgan bilimli kishilarni orzu qilgan. Qayta o'qish degan narsa bor. Qayta o'qishga arziydigan kitoblar bo'ladi, qayta o'qishga arzimaydigan kitoblar bo'ladi. G'afur G'ulomni shu bolasini bir necha 10 marta o'qish mumkin, lekin odam zerikmaydi. G'afur G'ulom o'z xotiralarida urush davrini shunday eslaydi. Urush millat tanlamadi. Necha oilalarning yostig'ini quritdi. Ba'zilar insoniyat kechmishi urushlar tarixidan iborat deyishadi. Ammo bu fikrga qo'shilgim kelmaydi. Zero, hali hech bir urushda haqiqiy g'oliblar bo'lmagan. Urush bu insoniyat boshiga tushgan mislsiz kulfat, dard, alam, istirob o'rnini to'ldirib bo'lmas yo'qotishlardir. Agar urushlar bo'lmaganda, xalqlar hayoti yanada farovonlashgan va ehtimolki dunyoda ochlik degan balo butkul yo'q bo'lardi. G'afur G'ulomni ijodida uning she'riyati ulkan o'rin egallaydi. Bizga ko'p yod bo'lib ketgan, xususan 2. jahon urushi davrida yozgan o'sha kuzatish degan she'ri bor, sog'inish degan she'ri bor, vaqt degan she'ri bor. Ayniqsa o'sha 2. jahon urushi davrida yetim qolgan bolalarga bag'ishlab yozgan "Sen yetim emassan" degan she'ri bor. Bu tomoshabin ehtimol "Sen yetim emassan" degan filmni ko'rganlari bo'lishi mumkin. 2. jahon urushida yetim ota-onasi qolgan bolalar haqidagi filmni tomosha qilganlar bo'lishi mumkin. Lekin G'afur G'ulom ijodida aynan o'sha "Sen yetim emassan" degan she'rni o'zi juda katta o'rin egallaydi. Birinchidan o'sha yetim qolgan bolalarga nisbatan "Sen yetim emassan, tinchlan jigarim" deb ularni boshini silagan bo'lsa, ikkinchidan G'afur G'ulom yetimlik nimadir bizlardan so'ra, 10-chi yillarning sargardonligi, isitma aralash qo'rqinch tush kabi hayol ko'zgusidan
ketmeydi sıra. Men yetim o'sganman, oh u yetimlik, voy bechora jonim desam arziydi. Boshimni silashga bir mehribon qo'l, bir og'iz shirin so'z jondek arzanda. Men odam edim-ku, inson farzandi, sen yetim emassan, tinchlan jigarim. Mana shunday ulug'vor bir pafos. Odamni eshitgan odamni, o'qigan odamni butun vujudi haligi jumbishga keladigan, unga ta'sir qiladigan ulkan bir ajoyib pafosda o'qig'lam. Şiir yazgın. Bilesin, ikinci Jahon Urushi davrida bu kişinin judayam o'sha mashhur şiirleri var ki, sen yetim emassan şiir. Sen yetim emassan şiir. Mana bu şiir 1941 yılda dekabr ayda yazılgan. O'sha vaqtda ikinci Jahon Urushi boshlangandan keyin o'sha Rossiyani jang bo'layotgan yoki frontga yaqin hududlardan judayam ko'plab bolalar O'zbekistonga, xususan Toshkentga evakuatsiya qilingan. Mana shularni G'ofur G'ulom Toshkentni aholisi bilan vokzalga chiqib kutib olish jarayonlarida o'zi qatnashgan. Mana shu qatnashib o'sha yetim bolalarning ahvolini ko'rib, shu jarayonlar unga juda katta ta'sir qilib, keyin mana shu she'rni yozishga unda bir turtki paydo bo'lgan. Bevosita o'sha jarayonlarda qatnashgan. Keyin mana shu yetim bolalarni ko'rib, G'ofur G'ulom o'zini bolaligini, yetimligini eslaydi. O'sha she'rda aytilgan yetimlik nimadir bizlardan so'ra 10-chi yillarning sargardonligi qo'rqinchli tush kabi hayol ko'zimizdan o'chmaydi sira deb mana G'ofurlar o'zining yetimligini esladi. Endi to'r vaqtning yetimligi hozirgi boyga ota-onasi qolganlardan farqi borki bunga endi o'sha davlat, hukumat yo xususan xalqimiz o'sha yetim bolalarni bag'riga olib ularni yetimligini bildirmaslikka harakat qildi. Adib urush davrida qalamini bir lahza ham to'xtatmadi. O'sha dahshatli kunlarda o'zini jangovar safda deb his etdi. Jangchilarini da'vatkor so'zlari bilan martlikka chorladi. Ikkinchi jahon urushi boshlangandan so'ng bir necha kun o'tirotmas, u mashhur Kuzatish nomli she'rini yozdi. Kuzatish she'rinda bir epigraf keltirilgan iqtibos borki, o'g'lim Jo'raxonni frontga munosabati bilan she'r yozildi deb iqtibos keltirilgan. Endi bu Jo'raxon G'ofur G'ulomni ayollari Muharram ayani ukalari bo'lgan. Bu yigit G'ofur G'ulomni xonadonlarida yashab, shu yerda Fid institutiga o'qishga kirib, shu yerda G'ofur G'ulomni tarbiyalarini olib, shu yerda yashayotgan bo'lgan o'sha urushning boshlanishi dastlabki vaqtlarida va G'ofur G'ulomni o'zlarini o'g'illaridek bo'lib qolgan. Lekin o'zi bu qayni ukalari bo'lgan G'ofur G'ulomni Jo'raxon. Endi bu yerda urush boshlanib qoladi. Bu yigit Ped institutni birinchi kursining talabasi bo'ladi. Shunda ko'ngilli bo'lib frontga ketadi o'zi. Frontga ketgandan keyin G'ofur G'ulom shu mana shu ta'sirlar shu she'rni kuzatish she'rini yozadi. O'nlab turkiy tillarni, arab va fors tillarini juda ham yaxshi bilgan alloma, tarjimon sifatida ham mas'uliyatli vazifani sharaf bilan uddaladi. Shakespeare'ning Otello tragediyasi, Lope de Vega'ning Ko'zibuloq qishlog'i, Nozim Hikmatning Bir sevgi afsonasi, Friedrich Schiller'ning Wilhelm Dell, Valentin Katayevning Soldat frontdan qaytarkan pyesalari G'ofur G'ulom tarjimasida sahna yuzini ko'rdi. Yo'qol! Jo'na! Bu azobni menga sen berding. Tola so'qsaqlanish, ichaman qasam, bunday oqmoq bilganlikdan. G'ofur G'ulomning iqtidori uning dastlabki maqola va hikoyalaridayoq o'zini namoyon qilgandi. G'ofur G'ulom ayniqsa 60-chi yillarga kelib, o'tgan umri, qilgan va qilishga ulgurmagan ishlari haqida chuqur mulohaza qiladi. G'ofur G'ulom sog'inish she'rida uzilgan bir kiprik abad yo'qolmas degandi. Shoirning o'zi ham millatimizning ko'z qorachig'ini asiruvchi bir kiprik edi go'yo. Buyuk adiblarimizni she'rlari jaranglab turish kerak bo'ladi. Bularning ruhi bizga madadkor bo'lish kerak. Qachon madadkor bo'ladi? Bularga e'tibor, ruhini shod qilsak bo'ladi.